Bolajonlar, hozir biz so'rovnoma o'tkazamiz. So'rovnomamizda hammamiz ota-onamizdan nimalarni hidi kelishini o'rtoqlashamiz. Bo'ptimi? Qani, boshladik. Shohruzbekdan boshlaymiz. Shohruzbek, dadangizdan nimani hidi keladi? Sigaret. Nimani? Sigaret. Sigaret? Sigaret hidi keladi. Imonaxon, dadangizdan Atir. nimani? Atir, o'zini alohida atir. Ha, o'zini alohida atir hidi bor. Abdulloh? Lekin o'zini alohida. Nima atiri nomi? Alohida hidini bilasan? Shukronaxon? Nimani hidi keladi dadangizdan? Molda. Molni hidi keladi. Qani, Bibinur? Terlab pishib ketgani hidi. Terlab pishib ketganda hidi, terni hidi. Abdurahmon, dadangizdan nima? Nos hidi. Nos hidi keladi. To'g'ri aytadi bolalar. Atir. Atirni hidi. Atir. Nimani? Atir. Atirni. Molda. Molni hidi kelar ekan. Atir. Atirni. Behruzbek? Nimani? Atir. Ha, Navruzaxon, turing. Nimani hidi kelar? Nos. Nimani? Nos. Nos hidi kelar ekan. Ayting. Molda hidi keladi. Nimani? Molda. Molni hidi. Mol boqadi ekan, Ter. mollari ko'p ekan. Ter. Nimani? Gel? Ter. Ter, terni hidi kelar ekan. O'zini alohida atiri bor. O'zini alohida atiri bor ekan. Ayamda alohida atiri bor, dadamda alohida atiri bor. Voy, dadangizni hidini so'ray turdik. Ter. Terni hidi keladi. Atir. Atirni hidi. Dalani. Nimani? Слёзы. Tushunmadim. Слёзы. Слёз ni hidi kelar ekan. Слёз tashiydi buni dadasi. Qani? Sigareta. Sigaretni hidi keladi. Moldi. Nimani? Moldi. Molni hidi keladi. O'zini alohida atiridi. Ha, alohida atirini hidi bor ekan. Atir. Atirni. Atir. Hop. Nos. Nos, nos hidi. Nos. O, hammani dadasini hidini bildik a? Ana ota-onalarga endi. A? Oyimizga. Tushunmadim. Oyimizga. Oy, oilangni ham so'raymi? Bo'ldi-da hozir.